Tegin sening. Ulug'bek akami torpedalari, torpedalari mashinadan olib keldi torpedalarini. Mana master klass o'zi olishni ko'rsatyapti. Yomon bukuyapti-yu. Ko'rinmayapti baliq. Voy. Mana ovchilarimiz muhokama qilyapti buni ovqatlarini. Mana qanday inoq oilamiz bor biz mana. Bir-birini maytda hamma yo'q. Tirik baliq yo'q xolos. Mana menda ham bor bunda. Siz buni aytyapsiz. Krevetga deb yozgan bo'lsa kerak menda. Ha, krevetka degani. Krevetka degani bor ekan. Krevetka degan bor. Mana bizni ko'lda akalar mana qilib Krevetkasi ham bor ekan. Ha, bor, maslahatlashib sariq sariq ekan. yemlarini Bunaqasi ulashib. bunaqa sariqroq ekan. Mana kukuruzdimi? Hoji aka, perlovkalarimiz ham bor keluvdilar mana. Ha? Ikkinchiga 25 000. garnir. Yo'q, metiga krevetki deb yozib Yozib qo'yibdi. qo'ygan, ha? Ichida mana perlovkadan Stollari kattaroq, bilan. Kattaroq kattaroq rangda. krevetka Ha, bor ekan. yo'q, krevetka emas, mana qilib tayyorlangan mana Sizlar mana professional ovchilar mana muhokamasi Krevetka ham tayyorlangan ekan. baliq Ha. to'kilami emas, baliqni olish payida. Eng Uh, ana chiqyapti katta. Ana ko'rsatib oling yemlaringizni aka. Hech kim ko'rsatib bering, nechtaligini assortiment. Bir, ha. Mana Ikkita, Robin Robin Red Robin ikkita, bu aparish uchta, Uchta. bu aparish. uchta. Mana bu Bu to'rt. ha. Ko'rim perlovkali. Ha, Bu to'rtta bo'ldimi? To'rtta bo'ldi. Bu fix. Beshta, Beshta. Krevetkaniki. oltita, Oltita. Mana bu trikorim, ya'ni yettita. yettita, Xamir. Yettita, Yettita. Bu чесночный. sakkizta, U o'zi to'qqizta, xalqlari. Mana bu yana bitta trikorim, 10 ta, bu nimalik? 10 ta. Zanjabilli. Zanjabil, zanjabilli deydi ya. Odam yemaydi uni. Ham bor ekan. Zanjabilligi ham bor ekan. Mana aka. Mana o'rtoqlar, Hmm. ilonchuvonni ichiga olma solib qo'yish kerak. Olma solib qo'yib, sous Olma quyib solib yubordi. qo'yibdi mana. Sous quyib yubordi. Haligi bir hafta uyda o'lik ushlab turgan. Sizniki nechta Ulug'bek aka? Nima? Nimangiz? Bizga Hoji akadan kamroq. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, 19 ta. 9 ta sizniki ham yaxshi ekan. Farg'onadan Ulug'bek akamizga. 9 mana bunaqa narsa bilan kelar ekan ovga birodarlar. Haligi qurib qolgan chuvalchang bilan kelib baliq to'kmadinglar deydiganlarga bu. Bu stollar qaranglar mana. Bunaqa stollari bor mana. Bunaqa idishda, idish tovoqlari, Hoji aka 100 dollarlikmi stol? mana stollar ham mana o'zi Stol 100 yotsangiz dollarlikmi? uxlaysiz. Bizni oilamizda shunaqa ovchilar bor mana. Endi nariyog'iga o'tmay qo'yaverdik endi. Vaqt ko'p ketib qoladi. Absamat akam ham shu yerda mana.